fayzli mahallada joylashgan bitta fayzli hovlimizni sizlarga reklamasini qilib bermoqchimiz bu uyimiz chilonzor tumani katta chilonzor mahallasida joylashgan orientirimiz o'zbek film bo'yapti bu uyimiz 4,5 yarim 8 ta xonadan iborat uyimiz atrofida maktab bog'cha bozorcha, supermarket hamma sharoitlar bor mahallamiz juda ham fayzli va juda ham tinch mahalla bu mahallamiz elitniy mahalla hisoblanadi ko'chalarimiz mana shunaqa chiroyli qilib asfalt qilingan bu uyimiz tarцеvoy qismda joylashganligi uchun hovlimizni bu yoq burchagida paradniy eshigimiz narigi burchagida bo'lsa mashina uchun alohida darvozaxona qilingan bu darvozaxonamizni videomiz davomida ko'rsatib o'taman uyimizni tashqarisiga bo'lsa mana shunaqa chiroyli qilib зеленый zona qilingan mevali daraxtlar ham ekilgan chiroyli qilib ограждения ham qilingan hozir endi man sizlarga uyimizni ichiga ki kirib hovlimizni ko'rsatib o'taman paрaдniy eshigimizdan kirishimiz bilan o'ng tomondan podvalga tushib ketsa bo'ladi bu yoqda hovlimizni sizlarga bitta ko'rinishi Hovlimizning o'rtasida mana shunaqa chiroyli qilib зеленый zona qilingan uni yonida tapchan qo'yilgan yoz issiq kunlarda dam olib ovqatlanib o'tiradigan joy qilingan hovlimizda binolarimiz mana shunaqa п образный tushgan uyimizda gaz svet suv kanalizatsiya internet hamma sharoitlar bor uyimizga kirishimiz bilan chap tomonda oshxonamiz joylashgan mana shu oshxonamizni o'zida bemalol oq tayyorlab va oila davrasida televizor ko'rib ovqatlanib o'tiradigan joy qilingan stul, bu yoqda o'qot tayinlangan taqdirda mana shu stol stulimizda yoki tapchanimizni o'zida oila davrasida televizor ko'rib ovqatlanib o'tiradigan joy qilib qo'yilgan bu yoq burchagida bo'lsa sанузел joylashgan bu санузел раздельный санузелga chiroyli qilib kafel qilingan bu yoqda stroнный mebellarigacha qo'yilgan bu yoqda ham умивалникigacha qo'yilgan ho'limizni buyoq burchagida bo'lsa naдувноy basseyn ham qilingan uyimiz katta oilaga mo'ljallangan ikkita oila ham yashasa bo'ladi juda judayam fayzli xonadon ko'rib turganinglardek bu yoqdan ham podvalga tushsa bo'ladi videomiz davomida podvalimizni ham sizlarga ko'rsatib o'taman hozir endi man sizlarga uyimizga kirishimiz bilan o'ng tomondagi binoyimizni xonalarini ko'rsatib o'taman bu binoyimizga kirishimiz bilan prixojamiz joylashgan o'ng tomonimizda bitta ayvonimiz joylashgan uyimizga kirishimiz bilan torimizda bo'lsa zal joylashgan bu xonamizni oynalari ham ko'chaga va ham ayvonga qaragan kirishimiz bilan chap tomonda ham bitta ayvonimiz joylashgan bu ayvonimizdan ikkita sспальныйga o'tib ketsa bo'ladi mana shu pardamizni orqasida ham yana bitta спальняmiz joylashgan bemalol kelib ko'rib o'zinglar guvohi bo'lishinglar ham mumkin kirishimiz bilan xolder, bu yoqda bitta xonamiz joylashgan detskaya spalnya qilib qo'ysanlar bo'ladi bu yoqda bo'lsa родительская спальня joylashgan uyimizni mebel texnikalari kelishilgan holda qoldiriladi bu spalnyamizni o'zini bu yoqda душевая кабинкаsi ham bor bu yoqda bo'lsa zal joylashgan hamma xonalarimizni ko'rib turganingizdek, katta katta qilib qurilgan uyimizni isitish uchun mana shunaqa batareyalarni ham ko'rishingiz mumkin va akkuratni qilib yopib ham ketilgan hozir endi men sizlarga podvalimizni ham ko'rsatib o'taman podvalimizga tushishimiz bilan ham bu yerda санузел joylashgan bu sanузелmiz chiroyli qilib kafel qilingan bu xonamiz oshxonaga mo'ljallangan hozir aytib o'tganimdek bu podvalimizga paradni eshigimizni yonidan ham tushsa bo'ladi va mana shu joydan ham tushsa bo'ladi bu xonamiz ham санузелga mo'ljallangan bu podvalimizni sex qilib foydalansanglar ham bo'ladi chunki ikkita katta xonaga ajratib qo'yilgan binolarimiz binolarimizni tagi ko'rib turganingizdek полный подвалdan iborat bu yoqda bo'lsa videoimizni boshida ko'rsatib o'tganimdek darvoza xonamizda joylashgan bu yoqdan ham ko'chaga chiqib ketsa bo'ladi judayam fayzli xonadon <imitation> bu uyimizga qiziqadiganlar bo'lsa bemalol murojaat qilsanglar bo'ladi bu uyimiz yoqqan bo'lsa layk bosinglar va o'z fikringlarni komentariyalarda qoldiringlar